Yo, barcha sizlar bilan Gamer. Bugungi videomizda Skyblock, bugungi videomizda Skyblockning ikkinchi qismini olamiz. Avvalgi videoda ko'rgan bo'lsanglar, men shuncha narsani qilgandim. Sizlar eslasanglar, shunaqa bo'lganda, do'stlar, shu kanalga obunani bosib qo'yinglar. Biz nega qiyin joylardan o'tamiz? Unaqa demasanglar, men avvalgi videoda qo'shaman dedim, odam topolmadim. Unda odam qo'shib topishi mumkin bola, sizlar faqat kanalga obuna bosmayapsizlar-da. Bo'ldi, do'stlar, hammasiga kattakon rahmat. Men nechta bo'ldim? 8 ta bo'ldim. Hammasiga от rahmat. Поддержка qildinglar, rahmat. Kattakon rahmat. Sizlar yanada ham meni поддержка qilib turinglar. Undan ham meni kuchim ham oshib turaveradi. Kamiga qiziq videolar chiqaraveradi. Sizlar shuning uchun kanalga obuna bosib tashlanglar. Bola, hozir men ovqat qilmasam bo'lmaydi. Unda u yoqda qirilib ketaman. Biz tosh davrida desak, tosh davrida yashayotgan bo'lsak, o'zi zo'rg'a kam ko'zimga ishlatyapman loylarni. Shuning uchun kanalga obunani bosib tashlanglar, bola. Komment bam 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 qilib chechaq yozib tashlanglar. Do'stlar, konkursim admin bo'ldi. Chunki nima desanglar shunaqa bo'lib qoldi. Konkursim admin bo'ldi. Chunki men bilmabman, tezda 20 kelib qoldi. Keyin qarasam 20 ekan. Shu payt video chiqara olmadim. Chunki videoda aniqlab olasiz, kamiga hech kim komment yozgan yo'q. Shuning uchun kanalga obuna bosib tashlanglar. Yana nima bor? Qo'y kerakmi? Wolf va suyak edi. O'zimga короче, bu kuchukcha yo'q, trek. Normal kuchuk, kattaroq kuchuk kerak. Bo'ldi. O'zimga do'st qilib oldim. Qo'ydi. Qo'y qochib ketadi. Bus. O'l, qochib ketma. Kuchugim, qulama, qulama. O'ldi, qulama dedim. Как bo'lish? Bu sigir. Voy kuchukcha, bo'lmadingmi qanasan? Yaxshi kuchuksan-da, jigar. Bo'pti, do'stlar, siqilmaymiz, kuchugim qaytdi. Siqilmayapman-ku. Do'stlar, sizlarga video yoqayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tez-tez 850 ta bo'lishimiz kerak. 850 ta bo'lgandan keyin buyoqqa ketaveradi. 850, 800 shuncha bo'lamiz. Sizlar shuning uchun menga bosib tashlanglar, tirs. Men gezdirga ketishni boshlayman. Opa. Wolf yetadi. Qornim endi ochadi. Yo'q, aytmoqchi, men o'lib qolsam tamom, biz ketdik, bo'ldik. Ketdik gezdirga. Blok. Keldik gezdirga. Gezdirda nima qilamiz desanglar, kuchukcham qarasan, meni xo'rlashyapti. Do'stlar, kanalga o'tib bilan bosib tashlanglar. Ku gezdirga ham kelib oldik. Keyingi videoda ko'rgan bo'lsanglar kerak, men gezdirga bor bo'lganman. Bundan ham qiziq, juda ham qiziq videolarni xohlasangiz, shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Faqatgina bizda unaqa videolar chiqmaydi. Qochish kerak, vaqt borligida qoch. Orqaga qaramasdan qoch. Qoch! Shuning uchun Shuncha kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Bu aytmoqchi. Do'stlar, shu kanalga obuna bosib tashlanglar. Jasikoning ham kanaliga o'tib obuna bosib tashlanglar. Men desanglar, u YouTube'ga qaytdi. U bir oycha YouTube'da ham bo'lmadi. Shuning uchun unga o'tib, kanaliga o'tib Vuy, qayerda ekan? Vuy. Do'stlar, shuncha kanalga o'tib bosib tashlanglar. Hozir bu iflos men asabim do'ydayapti, bola. Shuning uchun kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Uzoqlikda otayin desam ham kamolim yo'q, bola. Короче, uzoqlikda suqay desam kamolim yo'q. Do'stlar, sizlar kanalga o'tib obuna bosib tashlanglar. Sizlar bilan kamay bo'ldi. Shuning uchun kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Men 10 blokni yutdim. Sizlar bilan Gabir bo'ldi. Kanalga o'tib obuna bosib tashlanglar.